Barça barça ge, assalamu alaikum. Bugün 2 fevral 2023 yıl. Biz Moskva oblasti Kolomna şahridamız, mana Kolomna şahrida. Kolomski Kreml var. Aynan şu Kolomski Kremlge mana yetib keldik. Bugünkü video başkaça boladı. Udar boladı. Kirdiniz mi? Albatta like'ni basın. Biz esa sizlarga razvlekatelni eng zo'r videolardan namoyish etishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz do'stlar, Bahodir Brat kanalining aziz muxlislari. Biz ayni damda Moskovskiy oblast Kolomna shahridamiz. Ana o'sha yerda Kolominskiy Kremlga yetib keldik. Bu Kremlga nima uchun biz keldik? Bu Kremlni biz Wikipediyadan ko'rib chiqdik. Haqiqatan borsa bo'ladi, haqiqatan juda ham chiroyli joylari bor. Mana Muzey Ograniteniskiy kulturi, Muzey Dima, Muzey Xudojniki, Muzey Traditsiy. Xullas yaxshi joy. Sizlarga buni ko'pchilik musofirlar ko'rmagan bo'lishi mumkin. Mana shu yerda yaqin atrofdagi musofirlar bilishi mumkin, lekin uzoqdagilar kelib ko'rmagan. Biz ana shunday joylarga, ya'ni kirish bunga bepul. Absolyutni bepul. Shunda borib kiramiz va borki ma'lumotni jaydaricha qilib sizlarga tushuntirishga harakat qilaman. Demak, azizlar, Kolomski Kreml одна из самых больших мощных крепостей своего времени. Которая строилась 1525 yıldan 1531 yılgacha 6 yıl davomida qurilgan. В годах в Коломне во время правления Василия III, demak Василий III degan o'sha hukmronlik paytida, o'sha bo'lgan 1500-yinchi yillarda mana shu devorlar qurilgan. Tasavvur qiling. Bitta mana shu trashina bergan ekan mana shu yerga qarang mana. 1500-yinchi yildan beri bir dona trashina. Bu juda zo'rda, bu necha yil bo'lib ketyapti buni. Endi к тому времени уже присоединила Новогородская республика и Псков. Яны уша ерлар булар Новогородская республика ва Псков булган уша пайтлары. Южный границы в борьбе с татарами, казанскими, крымскими ханствами, яны Татарстандагы татарлар хуллас жойлашкан бу йерда. Казан ва Крымдагы ханлар, ханлар бу йерда яшаган, мана шу йерда. Хуллас ичкарыга кирамыз. Bitta-bitta like'ni bosing. Mehnatimizni qadrlab bitta-bitta like bosib videoni tomosha qilamiz do'stlar. Biz esa boshladik.